Assalomu alaykum. Hozir biz Dang'ara tumanidagi bir ajoyib pedagog bilan tanishamiz. Chuvut qishlog'idagi kursdoshim Faxriddin Rafiqov xonadoniga keldik. Qaranglar, mana bu qishloqda, Chuvut qishlog'ida Faxriddin. Faxriddin, keling. Assalomu alaykum. Yuring. Mana bu Faxriddin bizni kursdoshimiz bo'lishadi. 20 yil bo'ldimi Faxriddin? Birinchi 2-yildan boshlaydi. O'quvchilarni oliy o'quv yurtiga kirib, tayyorgarlik ko'rib, oliy o'quv yurtlariga kirgizishgan. Hozir bir tanishtirib qo'yasiz Faxriddin, yuring boshlang. Mana bu uyda hozir 200 dan oshiq o'quvchilar kecha kunduz, demak, nima deydi, oliy o'quv yurtiga tayyorlanadi. Necha mingta bo'ldi 20 yildan buyon tayyorlab oliy o'quv yurtiga kirgizgan o'quvchilaringiz? Faxriddin, endi hozir 20 yil bo'lsa, oxirgi bir taxminan bo'lsa ham 100 ta atrofida, 100 ta atrofida bola kirgizyapmiz har yili. Yillarda bir 50 ta atrofida bo'lsa, mingtadan o'tib qoldi. Mingtadan o'tdimi? Yo'q, qoyil. Bir tanishtiring mana. Demak, mana bu joyda qizlarimiz, bolalarimiz, yaqin hayotmik, noqulay bo'lmasin. Mana qaranglar, o'z maktabini yaratgan, o'z uyida maktab yaratgan. Bu o'quvchilar qarang, mana hozir kech, ha? Bu o'quvchilar maktabga boradimi? Maktabga boradi. Hozir ertalab hammasi vohlab turib, maktabga ketadi, maktabida o'qib, 2-ga do'r yetib keladi. 2-dan bu yerda maktab, sizni maktabingiz boshlanadi. Boshlaymiz. Shunaqangi 5-ga do'r dars bo'lsa, keyin kechga payt dars qilib, butun butun Dang'ara tumanidan keladi. Matematika qaysi fan bor endi? Matematika, fizika. Qo'shimcha fanlar hammasi o'qitiladi. Bu yil necha foiz o'quvchingiz kirdi? Masalan, nechta o'quvchi kirdi? Bolalar bu yil 100. Yuroning, birga tanishtirib borasiz darsxonangizni. 110 ta bola topshirgan edi, 103 tasi kirgan. Shundan 39 tasi grantga kirgan. 110 tadan 103 tasi kirdi. Bular o'qituvchilari nazorat qiladi. Bular o'qituvchilar nazorat qiladi. Darsni o'tib qo'yganmiz 5-ga do'r. Endi topshiruvlar bajaryapti. Boshlang. Tanishtiring. Oho. Netta nechta o'quvchi o'tiradi? Bitta 50 ta odam o'tiradi. 50 kishiga dars o'tilaveradi. 50 kishi zo'r. Keng ekan ancha. Nechiga necha bu? Bu 6 metrga 10 metr. 6-ga 10. Hozir 2-chi etajga chiqyapmiz. Qarang, o'zini uyida, o'z maktabini yaratgan qahramon ustozlardan birlari. Mana 2-chi etajdagi bu ham juda katta xona ekan. Bu yerda nechta odam o'tiradi? Bir o'quvchi o'tiradi. Xonamiz nima? 10 metrga 10 metr. 10-ga 10. 60 ta odam o'tiraveradi bemalol. Zo'r sharoit, zo'r ekan, qarang. Yaxshi. Yana qayerda o'quv xonangiz bor? Tomon yotoqxonangiz, demak, yotoqxonangiz ham mumkin bo'lsa bitta nima qilib qo'yamiz. Demak, mana yotoqxona ekan, kiryotmaganda. Sharoit bor, demak, bu yoqdan chiqib ketdikmi? Bo'pti-da. Xonasi o'ch. Demak, bu tomondan tushyapmiz endi. Ikkinchi tomondan. Yana bitta nima ekan? Bu yer. Yo'q, darsxona. Bormaylar. 40 kishi o'tiraveradi. Bu yerda 40 kishi, 40 o'quvchi. Turish mumkin, katta ekan. Juda yaxshi. Bu endi bu tomondan chiqibmiz. Ovqat qilinib turgan joyda ham. Qayerda oshxonangiz? Oshxonangiz ham kerak. Qarang, mana yo'q. Faxriddin? Oshxona,
bu oshpaz yollangan, aso maxsus ha. Bolalarim qiladi. Ha, bolalaringiz o'zi yaxshi. Oilaviy tadbirkorlikda yaxshi. Ha, bular ko'chada ham ularga jeda nima bir-biriga o'rgatib ham ketaverar ekan-da. Voy, voy. Qaraylar, o'rtoqlar, demak, sekin ularga xalaqit bermasa o'tib olamiz. Kızlar tamam bu tamam ha? Ha demek kızlar tamam bu tamam. O tiyatımız ne yürü? Yani mağaldık. Pardon demek işler izgi olmadılığımız. Ana şimdi bu uçularda ne mağaldı şike ne dedi? İlim bir işten çerçemeyin. Siz de kavuk uçular köpeysin. Demek çıkana gali mektabdan muamma bu muydu ha? Mektab. Mektabı'ya bağırıp buraya dersini hem fikir aldı. Ay, jüde yaşlı, jüde yaşlı, yaşın. Karayla bana, demek ki ben şimdi ustazlarımız köpersin. Ardında özünü, öz mektabını yaratken, minle bu, ne dedi, okuçularını, Ali oku yurtu yakırken. Dastlapki okuçularız, zam özü, ne dedi, okuçu bu bir yetişti, doğru mu? 86-85 yıllarda dastlapki okuçularız. Tuman, Dangara tumanından başka yana başka joylardan ham keladimi? Başka joydan kamroq keladi. Kamroq keladi. Asosan juda yaxshi. Rahmat. Hammaga rahmat, e'tibor uchun. Sog' bo'linglar.